Aziz opajonlarimiz, onajonlarimiz, bizani kuzatadigan doimiy muxlislarimiz, onajonlar, xolajonlar, ustimdagi mana bu yangi kelgan, shunaqa вышивка lar bilan tikilgan belmandoli турецкий ko'ylagimizga nima deysizlar, opajonlar? Shunaqa asal ko'ylak keldiki do'konimizga, kiysanglar hammanglarga yarashib ketaveradi. Cho'ntaklar рабочий. Bu eng kichkina razmeri, razmerimiz 60 gacha keladi. Ayni o'sha ko'ylagimiz ham, opajonlar, 199 minglik скидка mizga tushdi. Ketdik, ranglarni ko'rsatib o'taman. Opalar, ustimdagi ko'ylagim mana shunaqa, yaqinroqdan ko'rsatib turing, ranglari bor. Cho'ko расцветка si. Hozir mana orqalarini ko'rsataman. Orqalari ham chiroyli yaxlit bichilgan. Qo'llari shunaqa chiroyli, необычный. Расцветка cho'ko, фисташка. Mana фисташка ni sevadigan, hozirgi trenddagi rang. Mana фисташка, qora, qora hamma ayollarimizni sevimli rangi. И va ustimdagi кирпичный расцветка. Opajonlar, ushbu ko'ylagimiz razmeri 50 dan 60 gacha.